Ya, kes, salam aleyküm. Ya, Alişehir, salam aleyküm. Ya, ne o mikrofonlarda şov maşına yansıdı? Şehir abi, bir şalak adı. Bombası, yok ha? Beşçi, bombası var. Hayız dostlar, welcome Bob'ta salta salamın yegâmız. Bu yövde, yenge avtomaşinalar sizlerge tarafına çıkart ayyordunuz dostlar. En kısgarlı tamamı, şunaka yengililerde ızlat topuk doğru olup, şu bu avtomaşinalar ikisi odamda doğru yanıp, ne bakış, abzor koyuyor işe hareket ediyoruz. Video yoksa like olsa, abone olmayan mısınız, abone olmayasınız. Şeyler ben alamadan, yani tutte bir so'ragan obunachilarimiz uchun Eka Motors avtosaloniga kelganmiz. Do'stlar, bu yerda bir qancha yangiliklarni sizlarga taqdim etishga tayyormiz. Birin-ketin xodimlardan batafsil ma'lumot olishga harakat qilamiz. To'g'rirog'ini aytganimda do'stlar, odam ozayishini kutdim. Imkon qadar mana vaqt kutilgan damlar keldi. Assalomu alaykum. Charchamayapsizmi? Sog'lig'ingiz yaxshimi? Omonmisiz aka? Biz ko'plab obunachilarimiz Inamarkaga qiziqadi. O'zim ham qiziqaman, to'g'rirog'ini aytsa, keyin bitta savolim borki, O'zbekistonga butun dunyo bo'yicha istalgan avtomashinani olib kelib berasizlarmi? Mashinani zakaz berishadi, aytilgan markasida bir oy ichida topib olib kelib berishga harakat qilamiz. Ana do'stlar, pulni to'laymiz, yarmini, shunaqami? Ha, pulni to'lanadi, mashina kelgandan keyin qolgan to'lanadi. Tushunarli. Birinchi avtomashinadan boshlasak, bu BYD Song Plus Xitoydagi en topuvi brand asosida ishlab chiqarilgan BYD Song Plus avtomashinasi bo'ladi. Zapas kodi bularda 505 kilometr yozilgan. Ya'ni yurishi, masalan, hozir zaryadkada yurishi 505 kilometr. A, necha pul bilan to'ladi shunda? Endi premierni olgan bo'lsak, stansiyalar har xil narx qo'yishyapti. 1000 so'm qo'yishlari mumkin, 600 so'm qo'yishlari mumkin, kilovatiga qarab endi aka. 30 ming 45 minggacha to'lar ekan mashina. 30 ming 45 ming atrofida bitta zapravkasi to'lar ekan. Agar uyda zaryad qilayotgan bo'lsak, necha soatda to'ladi bu? 6,5 7 soatda. 6,5 7 soatda mashina to'ladi. Ha, o'zini zapravkasidachi? 35 ming 40 minut ichida. 35 minut 40 minut ichida to'lar ekan do'stlar. Xo'p, 168 ta ot kuchimi? 168 ta ot kuchi maksimal tezligi 150 yetadi. Maksimal tezligi, yuqori tezligi 150 tezlikka ega. Tushunarlik. O'ta komfort ushbu avtomashinamiz do'stlar, ko'rishlari mumkin. Hattoki bu yerlari ham yonadi. Kech payt yonar ekan do'stlar. Koja salon bo'lganda ham naturalni koja ishlatilgan ushbu avtomashinamizga eshik ashibkasidan boshlasak. Tak, bu yerlari xromli detaldan ishlangan, ko'rishlari mumkin. Xo'p, bu yerlarimiz yoqimli, plastik emas. Bu yerlari koja, yumshoq koja bo'lganda ham do'stlar. Mana salonlar qismlari do'stlar va hozir bir hozir mashinani mikrofonni ishlatmaganimiz uchun mikrofoni uzilib qopti. Birin ketin ko'rsatib olamiz do'stlar. Bu yerda ko'rishlaringiz mumkin do'stlar, sidinalarimiz legrovkasi ushbu avtomashinamizda. Xo'p, mana poni ko'rinishlari. Yumayu, metda ham joy bor ekan. Juda ham keng bo'lganda ham bu tomonda ham joy bor ekan do'stlar. Koja sidinalarimiz mana tepa qismlari va ushbu avtomashinamizda abagrev sidinalarimiz bor. Ko'rishlaringiz mumkin. Mana polnisi ko'rinishlari. O'zimi bo'yimga moslangan sidinasi do'stlar. Hozir u yerini ham ko'rsatsam sizlarga ushbu avtomashinamizni, ya'niki qisilib qolmas ekan odam ham. Mana joyini ko'ryapsizlarmi? Joy 5 santimetrdan oshiqroq, 10 santimetrga yaqinroq joy bor ekan shu avtomashinamizda. Yu! Poni bunkeri. Ha, bu zavodskoy kuydirilgan oyna. Tushunarlik. Xo'p, koja bu yerlarimiz do'stlar. Bu 360 gradusli kamera bilan jihozlangan shu avtomashinamiz cruise control, dvux zonli klim kontrol bor. Va abagrev sidina boya aytganimdek, mana rulni qaranglar. Elektrosliter. Endi mana qiziqarli tomoni korotkisi bor. Korotkisi bor. Xo'p, buni hozir yoqsak bir 5
Xullas do'stlar, bu yerdan mana mikrofonimizni baland pastli qilish imkoniyati ham bor. Xullas do'stlar, biz O'zbekiston uchun yangilik. Tak. Gap yo'q. Uyu ana bo'lmasa. Rol orqali display burilsa bo'ladi, bursa bo'ladi. Ana do'stlar. Mana kalitlari i ushbu avtomashinamizni. Bunda yana qana funksiyalarimiz bor. Cruise control bor. Bunda cruise control bor aka, keyin bu yog'i multimediyani boshqarish, telefon, telefonni ko'tarib o'chirish. Mhm. I bunda palasa udержания yo'q, lekin bu ba'zida komplikatsiya bo'lgani uchun palasa udержания yo'q aka. Hozir bundan fullida bor. Bundan fullida bor. Mhm. O'chirib bersam mikrofonni. Tak, bu yerlarga e'tibor beradigan bo'lsalaringiz, yumshoq koja, polностью nima uchun bu narsa qilingan? Ya'ni torpeda qismidan g'irchillagan ovoz chiqmasligi uchun shu narsani qilgan do'stlar, avtosalondan, nimadan, bazadan demoqchi edim do'stlar. Bu yerda simsiz zaryadkamiz bor ushbu avtomashinamizda. Tak, mana. Boya aytdim-ku, xolasaning betini betki. Bu yerda joy bor, qo'shimcha, ammo juda yengilagan. Gap yo'q. Sensorli yoritish tizimi. Ha, mana bo'lsa. Hozir bosilmayapti, yengil. Ha, yengil o'chirib yoqilyapti, do'stlar. Ana. Gap yo'q. Panoramali yo'q. Yu, ana. Hozir sensor dozi degan. Bosganim yo'q, do'stlar. Prosta yengil qo'limni qo'yib turibman. Shu bu avtomashinamiz tepa qismi ochilyapti, gap yo'q. Bu yerdan ham yo'g'i sensor ekanda bu avtomashinamizda. Tak, bu yerda avarinki, tak, yana ingliz, xitoycha yozib bergan yozuvlari bor ekan, tushunmadim. Gap yo'q. Xullas, ushbu avtomashinamiz yo'lida qilib berasizlar, xudo xolasa. Xudo xolasa. Ushbu avtomashinamiz narxi qancha? 41 ming dollar aytilyapti. Aha. Xudo xolasa, oldindan zakaz berishsa bir oycha kutib qolishadi. Hozir ushbu avtomashinamiz 41 ming dollar. 9 mingga yetib keladi oldindan zakaz berishsa. Ha, misol hozir doplata qilgan bo'lsak, oldindan to'lov qilgan bo'lsak, zakaz asosida? Zakaz asosida. Uzog'i shartnoma 90 kun yozilgan. Uzog'i 30 kun 35 kun ichida kirib keladi mashinasi. 41 ming emas, 39 ming, 1,5 ming dollargacha ustupka bo'ladi. Tushunarli. Misol uchun elektromobillarimiz bo'lsa, misol uchun eng hozirgi kunda ko'pchilik minayotgan BYD tank avtomashinalarimiz bo'lsa, ha, misol. Ularga barter qilib olib ketishimiz ham imkoniyati bormi? Unda ham kelishilaveradi ustiga. Tushunarli. Ya'ni elektromobil bo'ladimi, inovarka bo'lsa, ustidan pul sanab barter hisobida olib ketish imkoniyati ham bor. Bo'ladi. Ana do'stlar, pulini kelishilgan holatda olib ketish imkoniyati bor ekan va radarlarga javob qaytaradimi bu? Ha, radar funksiyasi bor aka, o'zi video registratori bor, radarda bildiradi sizga. Balonlarni balansirovkasini ham o'zi ishlaydi. Ya'niki, balon sistemamizda havoda qancha qolganini ham bildirib turadi. Qolganini ham bildirib turadi. Tushunarli. Xo'p, 19 balon. Bu avtomashinamizga misol kredit qilib olayotgan bo'lsak, nima san bo'ladi? Oldindan necha pul to'laymiz? Oldindan aka, o'zi minimalni 30% to'lash kerak, lekin 50% to'lasa ham udobniy bo'ladi ularga, chunki kredit chiqishi osonroq bo'ladi. Ha, kredit chiqishi osonroq bo'ladi, lekin o'sha bitta pasport evaziga necha pul to'laymiz atrofida? Misol yarmi bo'layotgan bo'lsa, 20 ming atrofida to'lasak, ushbu avtomashinani olib ketish mumkin. Va yana bitta narsa qorakamdan bilgan edik, ya'ni avtosalon xo'jayini aytdiki, 3 oygacha mindirmasdan kelishimiz ham mumkin mashinani deyishdi. Yana telefon qilasizlar, batafsil ma'lumotni xodimlardan bilishlaringiz mumkin do'stlar. Imkon qadar menga yangilik bo'lgan narsani foizsiz joyini aytayapman. Tak. Deganda, xo'p, navbatdagi avtomashinamiz Toyota Isuzu. Toyota Isuzu avtomashinamiz, bu ham elektromobil. Elektromobil zapas xoda bularda, ya'ni to'liq zaryadka bilan yurishi 400 km yuradi. 400 km yuradi. Maksimal tezligi 180, 204 ta otkichi bor bularda. Tushunarli. Sportivnik. Sportivnik. Hozir necha xil rejimda yuradi bu avtomashinamiz? 3 xil rejimda yuradi. 3 xil rejimda yuradi. Eko normal sportda yuradi. Eko normal sportda yurar ekan do'stlar. Xo'p,
Bunga hozir ko'rsak ichlarini ham do'stlar. Bu zavodskoy sumkami? Ha, bu zavodskoy. Yo, bular shunaqa ishlab chiqarilgan narsa, sumkani kerak yo'q. Ya'ni tushunarli. Kalitini olib kelsangiz, biz ko'rib tursak, ushbu avtomashinamizni mana orqadan ko'rinishlari, orqada sensorli datchiklarimiz bor. Ushbu avtomashinada hattoki tomli havo kesish uchun ham qanaqadir bir dizayn yaratilgan ekan ushbu avtomashinamizga mana. Ko'rishlaring mumkin, gap yo'q. Ana. Bo'lsa shunaqasidan bo'lsin. Nima dedilaring? Bu Yevropada Cobra stil deyishadi. Orqasi ka Cobra ga o'xshatib qilingan. Sportkar. Ana bo'lsa. Bagaj tomonga keldik. Yo, avto ichkaridan boshlayveraylik. Ichkarini ko'rsataveraylik. Mana do'stlar. Ushbu avtomashinamiz mana polnostik koja. Mana bu yerlari ham hattoki ama yumuşak ekan mashina. Koja. Ale baribir Toyota'da. Bo'ldi, gap yo'q. Bu yerda baklashga uchun joy, simsiz zaryadka. Xo'p, bu oldi orqa faqat a korobkasi. Tak, cruise control, climate control. Bu yerdan cruise controlimiz bor ekan-a. Oo, ana do'sa. Gap yo'q. Yevropa bab ishlagan mashina. Stabilizator funksiyalarimiz bor ushbu avtomashinamizda. Xo'p, bu faqat knopkada ekan-da ushbu avtomashinamiz. Lekin kojani hid hali ham ketmagan mashinadan. Maza, lekin gap yo'q. Mana do'stlar, polni ko'rinishlari o'zi sidinalardan ham bilinib turibdi. Ushbu avtomashinamiz sportivniy rejimda yurishini bildirib turibdi, do'stlar. Ashpkalarimiz bo'lganda ham do'stlar, koja, yumshoq koja. Bu yerlarimiz plastikmi? Plastik. Bu yeri plastik, bu yeri koja ekan, do'stlar. Bo'ldi, tushunarli. Mana polni ko'rinishlari. Do'stlar, tepa qismlari ko'rindigi umiddaman. Gap yo'q. Bu avtomashinamiz narxi qancha? $35,000 Pekinga ustupka qilib beriladi. Hozir kelishilgan holatdami ochishda? Ha, kelishilgan holat. Ana do'stlar. Ya'ni jinnik yo'lini ham qilib beramiz deyapti. Ushbu avtomashina 35,000 yo'li ham bor ekan do'stlar. Misol, ushbu avtomashinamizni oldindan 50% yo'lmasa 30% to'lasak imkoniyati bormi? Kredit yoki lizing qilib beramiz. Ha. Lizing qanaqa kelishamiz? Lizing firmani o'zida bor. Aha. Eng yuqori protsenti 19% bo'ladi lizing. Aha. Oldindan minimalni 30% to'lash kerak. 13 oydan 48 oygacha, ya'ni 1 yildan 4 yilgacha. 1 yildan 4 yilgacha ushbu avtomashinamizni yillik stavkasi qanaqa dedingiz? Yillik stavkasi 19%. 18-i 10 dan 9%. Pashti 19% yillik stavkasi bo'lar ekan, do'stlar. Xullas, xohlasangiz kredit, xohlasangiz lizing qilish imkoniyati bor ekan, do'stlar. Xullas, qaysi biri vegetni tushadi bizga? Menimcha ikkalasi ham pashti bir xil, chunki lizingda qo'shimcha to'lovlari ham bor. Firma komissiyasiga 12 million shu 15 million atrofida qo'shimcha to'lov. Lekin yillik stavkasi 18 undan 9%. Ha, demak yillik stavkasi arzonroq. Buni ham do'stlar, yana xo'jayinlardan bilib ko'rishadi xodimlar. Meni bilishim bo'yicha o'sha 3 oygacha ushbu avtomashinamizni foizsiz olish imkoniyati bor. Menga boya o'sha syomka qilishdan oldin obunachilaringizga ayting, 3 oygacha mayli yo'lini qilib beraman. Mashinani minib mazaq qilsin, mazaq qilsa xursand bo'lamiz deyishyapti. Gap yo'q. Shu imkoniyatni berishganiga ham kattakon rahmat deymiz. Biz esa davom etamiz. Yana adashmasam, mashinalar kirib kelyapti. Mashinalarimiz kirib kelyapti. Tanovjadan hali salonga kirmasdan turib sotilib ketib qolyapti. Ha, tushunarli. Salonda kam mashina turganligining sababi ham shu. Ha, ya'niki zakazlar ko'p, olib kelinyapti. Bitta kam mashina turibdi. Tushunarli. Navbatdagi avtomashinamiz o'sha byudjetnik yengil mashinamiz hisoblanadi. Bu BYD E2 hatchback varianti. Buni sedani ham bor, E3-chi. Bo'limi normalni mashina. Boshqa mashinalarga qaraganda qattiq emas, yumshoqmi? Yumshoqligi o'ta yumshoq. Hammasidan yumshoq. Tushunarli. Hammasidan yumshoq, ammo kattadan ham yumshoqmi? Bosh bundan ham yumshoq. O'zining vesiga nisbatan bundan ham yumshoq. Ya'ni bu misol uchun yo'l tanlamas bo'layotgan bo'lsa, bu shahar ichida yumshoq. Tushunarli. Xo'p, mana diskalarimizni ko'rishlaringiz mumkin. 17 mi bu? 16 dyumli ekan diskalarimiz. Xo'p.
Ponni ko'rsatsak, mana qo'shinni salon bo'lganda ham do'stlar, full variantda. Gap yo'q. Mana ponni ko'rsatishlar. Bunda ham adaptivni cruise control bor. Avtomashinamizda BYD anu nerga Song Plus'da kelasini brendi bitta, ya'ni Xitoyda eng topli komplektatsiyalardan. Brendlardan hisoblanadi. Tushunarli, mana do'stlar, olma bori pasatkasi o'ta pasagan. Nimaga pasagan? Hali Gentra'lardagiga o'xshagan, pas hali lallay bo'lib yuragan avtomashina ekan. Gap yo'q. Mana do'stlar, faqat bu oldi orqa buyami? Ha, oldi orqa bo'ladi. Misol orqaga yurib olgan bo'lsak, tezlik ko'tara olamizmi? Faqat rulni burib kirketib bo'lmasak bo'ldi. Gap yo'q. Xo'p, stabilizator funksiyalarimiz avariyanka shu avtomashinamizda. Hattoki tezlikni kontrol qilish tizimimiz ham bor ekan. Ya'niki avtopilot ham deymiz, odatda avtopilotim ham bor, cruise control deyiladi. Tak. Mana ponni ko'rinishlari, orqa tomonlari keng ekan-a bu. Ancha keng ekan lekin. Xo'p, mana sidinalarimiz. Eka koja. Teshik-teshiklik. Gap yo'q. Shunaqalardan inshaalloh bizga ham nasib qilsin. Tez-tezda olib, minishlik nasib qilsin deb qo'yaman do'stlar. Xo'p, mana orqadan ko'rinishadi. Orqasi yomon ekanmi lekin-a? Hozir yopib ko'rsataman. Dizaynga juda katta e'tibor berishadi. Dizayn asosan. Ana. Hozir bu ham trendda. Hozir eng oxirgi trendlari shu orqa fasadga. Unda ham xuddi o'sha trend bor. Xo'p, ushbu avtomashinamiz narxi qancha? $27,000. $27,000. Stavka qilib beriladi bundan. Bundan oldindan zakaz beriladigan bo'lsa, shu 35 kun ichida mashinasi kirib keladi, Xudo xolasa. Shartnoma bo'yicha. Hozir misol uchun arzonroq bo'ladi. $1,500-$2,000 arzonroq bo'ladi. $1,500-$2,000 yutamiz. Yana bitta savol shundan iboratki, hozir kelib qoldiki, misol 50% pulini to'layapmiz, zakazga kirsak ham bo'ladimi? Ha, ya'ni mashinani 50%ini to'layapmiz. Misol 15 kunda keladimi, 1 oyda keladimi, qolgan yarmini to'lasak, mashina kelgandan keyin o'zi bizga shartnoma tuzilganda 30%dan to'lashadi. Keyin 15 kun, 20 kundan keyin biz video atchot tashlaymiz unga. Mana sizning mashinangiz mana uje treylerga yuklandi, yo'lga chiqyapti. Qolgan 50%ini to'lang deyiladi. 15 kun, 20 kun ichida. Qolgan 50%ni to'lab ketgandan keyin jami 80% to'lagan bo'ladi. Qolganini mashina uje tamojniga kelganda qolganini to'laydi. A shunda unga $1,500-$2,000 arzonroq keladi. I yana bir narsaga promoing nomiga rasmiylashtirishlarda. Ha, promoy zavoddan u odamning nomiga chiqadi mashina. Ha, ya'niki u tomondan bonuslar qanaqa bo'ladi? Bizda bonuslar yandaki 7,5 kilovatli zaryadnikni qo'shib beriladi, 4 ta ko'lik qo'shib beriladi, keyin 6 oy tekin zaryadka. Bistri stansiyada 6 oy tekin zaryadkasi. Misol, любой joyga boradigan bo'lsak, 45 minutlik zaryadkasi bepul deyshyapti. Misol, Toshkentda bo'ladim, O'zbekiston ichidami? Farg'onaning ichida hozircha. Keyinchalik butun respublika bo'ylab bo'ladi. Aha, tushunarli. Xullas do'stlar, ushbu avtomashinamizga bitta pasport evaziga oldindan to'lov qana bo'ladi? Oldindan to'lov 30%. Oldindan to'lov minimalni eng kami 30% to'lanadi, qolganini o'sha maydalab bank orqali kelishi ham mumkin, yo bo'lmasa lizing orqali ham kelish imkoniyati bor ekan do'stlar. Sizga ham kattakon rahmat. Ancha ma'lumot berdingiz obunachilarimizga, qo'ldan kelgancha obuna bo'lib qo'yasizlar, qo'ng'iroqchani ham bosib qo'yinglar. Esdan chiqarmanglar. Xudo xolasa. Sog' bo'linglar, omon bo'ling, sizga ham kattakon rahmat.